Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ushbu risola kunimizda bizlar ko'rmayotgan, ammo islom ummati boshidan o'tkazayotgan bir voqea. Bu Turkistonlik bir muslima singlimizni islom ummatiga qilgan nidosi. Bismillahirrohmanirrohim. Men zolimlar zulmi ostida qolgan, ojiza muslima singlingizman. Nomuslari toptalgan Turkistonlik Uyg'ur muslimaman. Kecha-yu kunduzlarini xavotir ila o'tkazayotgan mu'mina singlingizman. Xitoy askarlari roza tutishni, namoz o'qishni man etsalar ham namozini qoldirmagan, rozasini Xitoy buddistlari majburan ochgunlariga qadar tutayotgan Munisa singlingizman. Ha, men o'sha rozasi majburan ochirilgan Turkistonlik Oishaman. Ha, men o'sha 5 akasi qamoqda, 3 ukasi muhojirlikda, ota-onasi shahid bo'lgan, uyida erkak zoti qolmasdan Xitoy hukumatati qarindoshlik haftasida uyimizga Xitoyning buddist erkaklari majburan joylashtirilgandan so'ng o'z nomusini himoya qilish uchun o'zini balkondan uloqtirgan Sumayyaning singlisi Oishaman. Ha, men o'sha Xitoylik buddistga majburan berilgan, o'z to'yini qayg'u va alam ila o'tkazgan Maryamning opasi Oishaman. Ha, men o'sha farzandlariga islomni o'rgatganligi, namoz o'qitganligi, roza tutganligi va la ilaha illalloh deganligi uchun mana qariyb 8 yildan beri o'z hayotini Xitoy qamoqxonasida mazlum mahbus o'laroq o'tkazayotgan Mustafoning ayoli Oishaman. Ha, men o'sha 1 milliondan ziyod musulmonlari qamalgan, namozi, ro'zasi uchun zulm ko'rayotgan, buddistlar tarafidan Qur'oni, joy namozi yoqilgan, ulamolari birin-ketin shahid qilinayotgan, imomlari masxara qilinayotgan, ro'zalari majbur ochirilayotgan, ammo Allohga iymoni cheksiz bo'lgan Turkistonlik musulmonlarning biriman. Ha, men o'sha Muhammadning ummatiga mansub bo'lgan, qamasalar ham, garchi o'ldirsalar ham o'z dinidan voz kechmagan, kofirlardan bezor bo'lgan, bu ummatni buyuk ummat deya tanigan Oishaman. Ha, men bu ummatdanman. Uning og'rig'i mening og'rig'im. Ammo mening og'rig'im sizlarning og'rig'ingizmi? Oyoq kiyimingiz yirtilib qolsa, borib darhol to'g'rilatib olasiz. Nahot muslima singlingizga shu oyoq kiyimingizchalik ham e'tibor bermasangiz? Ha, men bu ummatdanman. Ammo siz ummatdanmisiz? Musulmon musulmonning birodaridir. Unga zulm qilmaydi, uni yordamsiz tashlab qo'ymaydi degan payg'ambarning ummatdanmikansiz? Biz Allohga ishondik. Ha, u Xitoy kofirlarining minglagan askarlari, millionlagan qurollari bo'lsa ham biz bilan Alloh bordir. Fir'avnni halok qilgan Alloh bularni ham halok qiladi. Ammo ummat holiga esa voy bo'lsin. Bu ummat tarixda eng buyuk ummat deya sifatlanar edi. Ammo men bugun ko'zlarim yoshlarga to'lgan holda bu ummatga, ey orzu havaslarga burkangan ummat, ey islomidan voz kechgan ummat deya sifatlamoqchiman. Ey orzu havasga burkangan ummat, bizga yordam bera olmas ekansiz. Hech bo'lmaganda muborak Ramazon oyi haqqimizga duo qiling.